Bugungi kunda mamlakatimizda mahalla tizimida amalga oshirilayotgan ishlar albatta xalq farovonligi, tinchligi va osoyishtaligini ta'minlash maqsadida olib borilmoqda. Ellikqal'a tumani to'rt devor mahalla fuqarolar yig'inida ham xalq farovonligini ta'minlash, ovul ahlining yashash sharoitini yaxshilash maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bu ishlar bilan yaqindan tanishish uchun ijodiy jamoamiz bilan ushbu hududga tashrif buyurdik. Ovulda tadbirkorlik bilan shug'ullanayotganlar soni ko'p. Bu orqali esa aholi bandligini ta'minlashga erishilmoqda. Mahallada ayni vaqtda non sexi faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lib, mazkur sexni tadbirkor imtiyozli kreditlar evaziga tashkil qilib, bugungi kunda mahallada aholiga samarali xizmat ko'rsatib kelmoqda. Aslini olganda mahallada bankdan imtiyozli kreditlar olib, o'zini o'zi band qilayotgan yoshlar talaygina. Shu bilan birga mahallada ayol-qizlar uchun go'zallik saloni ham tashkil qilingan bo'lib, samarali faoliyat yuritib kelmoqda. Mahalladagi e'tiborga molik jihat bu yerda Kaliforniya qizil chuvalchangini olib kelib, sifatli biogomus ishlab chiqarishni yo'lga qo'yayotgan tadbirkorlar ham bor. Biogomus tuproqni mukammal darajada sog'lomlashtiradi. U boshqa har qanday organik moddalar bilan yaxshi birlashadi va hosilning ta'm sifatini yaxshilashga xizmat qiladi. Biogomus tabiiy tuproqqa yaqin bo'lgan o'g'it turi bo'lib, chirishga moyil chiqindilar, xazon rezgi, samon o'simlik uyumlarini Kaliforniya qizil chuvalchangi organizmidan o'tkazish orqali olinadi. Shuningdek, tuproqning mexanik zichligini ham me'yoriga keltiradi. Bularni yaxshi anglagan tadbirkor biogomus ishlab chiqarishni tashkil qilib, hozirda qo'shimcha daromadga ega bo'lmoqda. Bizning To'rtdevor mahalla fuqarolar yig'ini 2023 yilda tashkil topgan bo'lib, hozirgi kunda To'rtdevor mahalla fuqarolar yig'inida 740 ta xonadonda 4090 nafar aholi istiqomat qiladi. Shundan 1114 nafari yosh fuqaro bo'lib, hozirgi kunda ishsiz yosh fuqarolar, xorijlik migratsiyadan qaytib kelgan ishsiz yosh fuqarolarning bandligini ta'minlash maqsadida ularga tadbirkorlik subyektlari ochishlarida tadbirkorlikka jalb qilish maqsadida hokim yordamchisi bilan birgalikda har bir oila tadbirkor dasturi asosida imtiyozli kreditlar ajratilib, xususiy korxona, mas'uliyat cheklangan jamiyat, tadbirkorlik subyektlari yaratilmoqda. Tadbirkorlik subyektlari yaratilib, yoshlarni va aholini ish bilan ta'minlanmoqda. Sizga yaxshi ma'lumki, bugungi kunda tomorqalar mahallalar foiziga foiz qo'shadigan omilga aylandi. Mazkur to'rt devor mahallasining qaysi ko'chasidan yurmang, qaysi xonadoniga kirmang, tomorqasidan unumli foydalanayotgan polis ekinlari ekilganiga guvoh bo'lasiz. Albatta, tomorqadan unumli foydalangan kishi ham o'zining ham xalqining dasturxonini to'kinligini ta'minlaydi. Kunu tun tinim bilmay mehnat qilayotgan dehqonlar ham yerning tilini yaxshi tushunishadi. Kimdir tomorqasida ekin eksa, kimdir unda issiqxona tashkil qilib, qo'shimcha daromad olishni ham yo'lga qo'ygan. Darvoqa, mahallada parrandachilik bilan shug'ullanib kelayotgan oilalar ham bor. Zero azaldan parrandachilik va chorvachilik bilan shug'ullanib kelayotgan xalqimiz bu sohaning imkoniyat va foydasini yaxshi anglaydi. Uyda parrandalarni ko'paytirish orqali ham mahalla ahliga sifatli mahsulotlarni yetkazib beradilar, ham o'zlari uchun qo'shimcha daromad manbaini yaratadilar. Mahallada e'tirof etishga arzigulik ishlar juda ko'p. Hozirgi kunda mahallamizda 15 ta tadbirkorlik subyekti mavjud bo'lib, ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish, ayollar sartaroshxonasi, milliy non va patirlar tayyorlash sexi, tikuvchilik sexi, parrandachilik yo'nalishida faoliyat olib borayotgan parranda fermerlariga parrandachilik yo'nalishida faoliyat olib borish uchun imtiyozli kreditlar, shu kabi boshqa imtiyozli kreditlar ajratilmoqda. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024 yil 5 apreldagi 153 sonli qaroriga asosan yoshlarni bandligini ta'minlash hamda dehqonchilik qurilishlari uchun auksion savdolari orqali 19 nafar yoshga ekin maydonlari ajratilib, ularning bandligi ta'minlanmoqda. Bundan tashqari, ushbu ajratilgan ekin maydonlariga sabzavot va poliz ekinlari ekib, hozirgi kunda dehqon xo'jaliklari yuritib kelinmoqda. Ellikqal'a tumanidagi Amirobod mahalla fuqarolar yig'inida tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Mahalladagi band bo'lmagan aholini ish bilan ta'minlash, ularga doimiy daromad manbai yaratishga ko'maklashish, o'z bizneslarini boshlashda yaqindan yordam berish bo'yicha tuzilgan rejaga muvofiq ish olib borilmoqda. Ayniqsa, ovulda istiqomat qiluvchi aholining oilaviy tadbirkorligini rivojlantirish, o'zini o'zi
band qilish orqali daromad manbayiga ega bo'lishiga ko'maklashishda alohida e'tibor qaratilgan. Xususan mahallada istiqomat qiluvchi Oxunjon Sharafboyev bankdan 250 million imtiyozli kreditlar olib, mahallada mebel ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi. Hozirda bu yerda turli xildagi mebellar ishlab chiqarilib, xaridorlar shu yerning o'zidan buyurtma asosida sotib olishmoqda. Buning natijasida hozirda mahalladagi 5 nafar yoshlar ish bilan band bo'ldi. Qo'li gul tadbirkor esa kelajakda faoliyatini bundan ham kengaytirib, ko'proq ishchi o'rni yaratib, o'z hunarini boshqalarga ham o'rgatishni maqsad qilgan. Mahallada yoshlar yetakchisining yordami bilan oilalarning tadbirkorlik qilishi uchun kredit ajratish bilan birga bandligi ta'minlanmagan qo'lida hunari borlarga subsidiya asosida tikuv mashinalari ham ajratildi. Hozirda ularning ayrimlari uy sharoitida, ayrimlari esa tikuvchilik sexi tashkil qilib, o'z tadbirkorligini yo'lga qo'ya olishdi. To'lqinjon Satimbayev ham ana shunday hunarli tadbirkorlardan. U bankdan 25 million so'm imtiyozli kreditlar olib, hozirda mahallada avtomobillarga chexol tikish ishini yo'lga qo'ydi va o'zi qatori 2 nafar yoshlarni ish bilan ta'minlashga erishdi. Bu kasbga bolalikdan qiziqqan To'lqinjon bugun o'z kasbini boshqalarga ham o'rgatib kelmoqda. Ham mahalla ahliga qulaylik yaratib, ham o'z daromadini oshirib kelayotgan yosh tadbirkorning orzu-maqsadlari katta. Tikuv sexini bundan ham kengaytirib, avtomobillarga xizmat ko'rsatishning boshqa turlarini ham tashkil qilish niyatida. Imtiyozli kreditlardan foydalanib, kredit so'rab, yosh yetakchimizdan imtiyozli mashinalarni berdilar. Chexol tikaman, kichkina mashinalarga chexol berdim. Hozirgi kunda 3 yerdim bor. Xudo xolasa kelajakda ishlarimni kattaytiraman degan rejadaman. Bu kabi ishlar natijasida mahallada aholi bandligini ta'minlashga erishilmoqda. Shu tarzda mahalla yoshlar yetakchisi tashabbusi bilan mahallalarda istiqomat qiluvchi aholining oilaviy tadbirkorligini rivojlantirish, o'zini o'zi band qilish orqali daromad manbayiga ega bo'lishiga ko'maklashilmoqda. Hozirgi kunda bizning mahallamizda 1070 nafar yosh mavjud bo'lib, shundan 36 nafar yosh yoshlar daftariga kiritilgan. Yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarning muammolarini o'rganib, bartaraf etish bo'yicha bizda 14 nafar ishsiz yoshimizga e-auksion platformasi orqali 30 yilga ijara asosida yer ajratildi. 7 nafar yoshimizga imtiyozli kredit berildi. 5 nafar yoshimizni to'lov kontrakt shartnoma pulini to'lashda amaliy yordam ko'rsatildi. 3 nafar yoshimizga davolanish xarajatlari va dori-darmon uchun moddiy yordam ajratildi. Yana 2 nafar yoshimizga o'zini bandligini ta'minlash maqsadida subsidiya asosida tikuv mashinasi olib berildi. Hozirgi kunda mahallamizda 7 nafar yoshimiz qizil toifaga kiritilgan. Bulardan 1 nafar yoshimizni to'lov kontraktini to'lashda amaliy yordam ko'rsatildi. 3 nafar yoshimizni rasmiy bandligi ta'minlashda amaliy yordam ko'rsatildi. 1 nafar yoshimizga subsidiya asosida matakultivator ajratilyapti.